Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz vatandaşlar, aka-uka, opa-singil musulmon birodarlar. Poytaxtimizdagi ekologik vaziyat oxirgi kunlarda shov-shuv bo'lib, hammaning e'tiboriga, hammaning og'ziga ko'chib, agar e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, davlatimiz rahbari boshchiligidagi butun harakatlar oxirgi kunlarda juda ham kuchayib ketdi. Alhamdulillah. Davlat rahbarining kecha hatto farmonlari ham imzolandi. Mamlakatimiz poytaxtdagi ekologik vaziyatni kechiktirib bo'lmaydigan, demak, vaziyatlar to'g'risidagi, uni to'g'rilash borasidagi kechiktirib bo'lmaydigan qonun qoidalar to'g'risidagi farmonlari imzolandi. Davlatimizni kuchi yetadi do'stlar. Havoni tozalab olishga albatta Allohning yordami bilan. Chunki bu inson faktoriga bog'liq holda buzilayotganligi ma'lum. Shuning uchun davlatimizning bemalol kuchi yetadi bunga. Biz faqat shu yurtning xalqi o'laroq aziz davlatimizga yordam berishimiz kerak. Qaysi ma'noda? Istig'forimiz bilan, duoyimiz bilan yordam berishimiz kerak. Bugun men avvalo o'zimni, qolaversa meni tinglaydigan har bir vatandoshimizni, har bir musulmon birodarimizni mana shu istig'for hashariga taklif qilib qolaman. Buni challenge deysizlarmi, nima deysizlar? Maqsadimiz poytaxtimizning ekologik vaziyati to'g'rilansin, havo musaffo bo'lsin, tozalansin. Toza havodan nafas olaylik. Shuning uchun hozir men sizlarga aytib beradigan ba'zi bir gaplarga quloq solishlaringizni iltimos qilgan bo'lardim. Holbuki bu masalani men ancha oldindan aytib kelaman. Havoni ifloslanishi insonning, demak, amallariga bog'liqligi haqida gapirib kelaman. Ba'zan avvaliga tushunmay odamlar masxara qilishadi. Keyinchalik esa domla to'g'ri aytgan ekanlar mana deb yurishadi. Shuning uchun tartibda, o'zi tartibotda ulamolarning gapi muhokama qilinmay olinishi kerak. Agar ulamoning vijdoniga, ulamoning, olimning diyonatiga shubha qilsangiz, Alloh taoloning oyatiga quloq soling. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilganki, innama yaxshalloha min ibadihil ulama. Alloh taolodan olim bandalargina haqiqiy qo'rqurlar, taqvo qilarlar degan. Olimlar farosatlarini ishlatish kerak, ahli ilmlar. Ular farosatlarini ishlatib, oldindan ba'zi bir narsalarni mulohaza qilishadi va xalqni ogohlantirishadi. Ilm do'stlar maqsad emas, ilm vosita. Ilmning maqsadi esa farosatdir. Mu'minning farosatdan qo'rqinglar, chunki Allohni nuri bilan nazar tashlaydi degan hadis sharifdagi mu'minda murod olim kishi tushuniladi. Mana shu borada, mana shu yurtning, bu mamlakatning, aziz vatanimizning bir a'zosi, fuqarosi, xalqi sifatida bugun men sizlarni aziz do'stlar istig'for aytishga chaqirib qolaman. To'g'ri, salotul istisqo istilohi bor dinimizda, yomg'ir so'rash namozi. Faqat bizning Hanafiy mazhabida yomg'ir so'rash namozi deyilganda duo va istig'for tushuniladi. Duo va istig'for tushuniladi. Yomg'ir kerak, hatto qor ham foydali, chunki ular havoni tozalaydi. Havo bilan birgalikda insonlarning ongini tozalaydi. Bugun ko'pchilikning ongiga o'rnashib qolgan vahimani, xavotirni tozalaydi. Keling aziz do'stlar, davlatimizga yordam beraylik, istig'forimiz bilan, duoyimiz bilan. Bunday vaziyatlarda noshukrchilik qilish, bunday vaziyatlarda aybdor qidirish, aybni bir tomonga yuklash bilan chora emas bu. Vaziyatdan chiqilmaydi. Bunday vaziyatlarda xalq bir bo'lib, xalq davlat bilan bir bo'lib, hoksorlik bilan sadaqalar chiqarib, tavba tazarrular qilib Alloh subhanahu va taologa duo qilish kerak. Shuning uchun men sizlarni duo va istig'forga chaqiryapman. Inshaalloh karim juma kungacha barcha aziz do'stlar mana shu istig'for hashariga qo'shiling. Juma mana kelayotgan oldimizdagi juma namozigacha keling 1 milliard istig'for aytaylik. Agar 1 million kishi mamlakatimizda 1 million kishi 1000 dona, 1000 ta istig'for aytsa 1 milliard bo'lar ekan. Agar 100 ming kishi 10 mingtadan istig'for aytsa 1 milliard istig'for bo'ladi. 1000 ta istig'forni bir pasda aytsa bo'ladi. Astagfirullohal azim.
yoki astag'firullohal azimalladi la ilaha illahu atubu ilayh yoki oddiygina astag'firulloh deng mayli. Hech bo'lmasa astag'firullohni qo'lingizga tasbih olingda, bolalarga, uydagilarga, oila a'zolariga taqsimlab bering. O'g'lim sen 100 ta ayt, qizim sen 100 ta ayt, falonchi sen 100 ta ayt. Ya'ni hech bo'lmasa har bir kishi 1000 tadan istig'for aytsa, astag'firullohni sanab turib aytsa, 1 million kishi 1000 ta aytganda 1 milliard istig'for bo'lar ekan. Umid qilamizki, 1 milliard istig'for bilan juma kungacha inshaalloh karim biz davlatimizga katta yordam qilgan bo'lamiz. Ularni qo'llab-quvvatlagan bo'lamiz. Eng muhimi, havoyimizni tozalanishiga hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Keling, gina, kudrat, o'pka, adovat, birovni aybdor qilish, g'iybat, ig'vo, masxara, istehzo bularni yig'ishtirib turing. Toza havo o'zimizga kerak, avlodimizga kerak. Keling, hammamiz birlashaylik-da, qalbimizni, duoyimizni bitta qilaylik-da, Parvardigor olamga duo qilib istig'for aytaylik. 1 milliard istig'for hech narsa emas aslida. 3 kun muhlatga bu aslida juda oz. Axir mamlakatimizda qancha musulmon kishi bor? Poytaxtning o'zida bir necha million kishi yashaydi kerak bo'lsa. Keling, viloyatdagi mo'min musulmonlarni ham chaqiraylik. Havosi toza bo'lgan qishloqlar, xalqlarni ham bu hasharimizga chaqiraylik. Bu hashardan ulug' savob qozonasiz. Bu hashardan xalqning, millatning birligi yuzaga chiqadi. Bu hashardan havomiz eng muhimi tozalanadi. Bu hashardan eng muhimi ongimiz, fikrimiz, ko'nglimiz tozalanadi. Ko'ngildagi vahima, xavotirlar ketib, uning o'rniga ixlos, umid, ishonch va farahbaxshlik joylashadi. Duoyimiz albatta qabul bo'ladi. Parvardigor subhanahu va taolo jamoati duosini, istig'forini albatta qabul aylaydi. Ha do'stlar, istig'for barakaning kaliti. Istig'for yomg'irning kaliti. Istig'for farzandsizlarga farzand bo'lish uchun eng katta yordam beradi. Kambag'allikka boylik keltiruvchi eng katta omil hisoblanadi. Ha, mana shu 1 milliardlik istig'for hasharimiz bilan ertaga men shunga ishonamanki, nafaqat do'stlar, juma kuni buning duosini qilamiz masjidimizda, nafaqat havo musaffo bo'ladi. Ko'plab oilalarda farzand tug'ilib, qalblarga surur kiradi. Kambag'alliklar ko'tarilib, qarzlardan qutulishlar bo'ladi. Xayr baraka bo'ladi. Nafaqat bu hasharga qatnashganlarning oilasiga nur baraka kiradi. Mamlakatimizga fayz, baraka, yaxshilik tarqaladi. Buning hammasi yaxshilik bo'ladi. Astag'firullohal azim yoki astag'firulloh deb istig'for hasharimizga qo'shiling do'stlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.